Kathleen, Zakovat, studiyasından gapiryapmiz va ko'rsatayapmiz. Bugun 23-chi mavsumning 2-chi o'yini boshlanyapti. Avvalo studiyaga bilimdonlar jamoasini taklif qilay. Marhamat, kutib olamiz. Maysara Ochilova, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi mutaxassisi. Marhamat. Nazokat Abdusaitova, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika instituti 4-chi bosqich talabasi. Madina Mirzarahmatovani kutib oling, O'zbekiston Milliy universitet 4-chi bosqich talabasi. Nodirxon Rahmonova, O'zbekiston Milliy universiteti magistranti. Menejer Muazzam Shomarovani kutib oling, marhamat. Va jamoa sardori Nodirxon Turg'unova, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitet magistranti. Endi sizlarga o'z savollari bilan qatnashuvchi muxlislar jamoasi bilan tanishib oling. Rushaniya Shukurbekova, Konomexdan. Oltingul Tursunmanbetova, Nukusdan. Bosh homiy Agrobank savoli. Dilnoza Oripova, Toshkent, Shayxontavur tumanidan. Ahror Kamarov, Yaponiyadan. Matqurbon Narimov, Shovot, Xorazmdan. Bahrulla Usmonov, Samarqanddan. Marat Mamutov, Qoraqalpog'iston, Nukus. Farida Usmonova, Furqat, Farg'onadan. Samarqand shahridan Olim Moydinov, Yangiyo'ldan Muhammadkarim Tursunaliyev va Blitz savollari intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Soat 00:00 birinchi raund. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom aziz bilimdonlar. Shu so'zlarni aytganda ko'zim beixtiyor nima deydi? Yorishib ketadi yuzlarim ham. Xush kelibsiz 23-chi mavsum o'yinlariga. Bugun qizlar jamoasi. Nodirxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum hurmatli boshlovchi. Nechinchi o'yin bugun endi jamoani? 6-chi o'yinim sizda xohlaysiz. 6-chi. Ha, statistikani olib boringlar. Kim qaysi savolni topdi? Kim qaysi savolni topa olmadilarigacha olib borish kerak. Ahror Kamarov. Kamarov bo'lmasa kerak, Kamarov bo'lsa kerak. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki. Bank shiori: har kim o'sishga qodir. Rasmiy hamkorimiz: O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati. Xabaringiz bor, O'zbekiston temir yo'llari bilan o'tgan yili ham hamkorlik qilgandik. Bu yil yana aksiyadorlik jamiyati biz bilan birga ilm targ'ibotiga bel bog'lamoqda. Xomiyu hamkorlarimizga qilayotgan xayrli ishlari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Qani qizlar? Markaziy bank xodimi hozir Yaponiyaning Hitotsubashi universiteti 1-chi bosqich magistranti. Mana shu yigitcha. Savol Yapon urf-odatlari haqida. An'analarga sodiq yaponlarda eskalatordan foydalanish madaniyati ham shakllangan. Eskalatorga chiqqan odamlar bir tomonga tizilib turishar ekan. Ikkinchi tomonini shoshayib kelgan odamlar uchun bo'shatib qo'yishar ekan. Hatto eskalatorni chap yo o'ng tomoniga turish bo'yicha mintaqaviy farqlar mavjud ekan. Masalan, Osakada odamlar eskalatorning o'ng tomonida doimo turishar ekan. Diqqat, savol: nega Osakada odamlar eskalatordan o'ng tomonida turishgan? Vaqt yetdi. Eskalator o'ng bilan chapda turish qanaqa farqi bor o'zi? Nimaga o'ng tarafda, nimaga chapda? Qoidasi bilan bog'liq bo'ladi, lekin butun mamlakatda bitta bo'lsa kerak. Hozir bitta shahar ekan, aniqlab olish kerak. Balki shahar mashinalarni o'ng qo'l chap qo'l qoidasi bor, o'shanga o'xshagan. Bo'lishi mumkin. Balki qaysi mashina Osakada chapda qaylar ko'pmi? Statistika bo'yicha bo'lishi mumkin. O'ng tomonida turadi, demak, statistika bilan ishlab turadi-da, anaqani. Mintaqalarga qarab hammasi farqlanadi. Eskalator chiqib ketyapti, ikkita odam sig'adi birdaniga, o'ng tarafdagilar. Vaqt mintaqasiga bog'liqmas. Tizilib turadi, chap tomonda shoshilib ketayotganlar chiqaradi. Yana to'xtab qolmaymiz sizlar. O'ng tomonda turibdimi? Demak, chap taraf bo'shatib qo'yilishi kerak.
chap o'nga o'rganish. Poyezdni masalan, bizda ham bitta tomondan chiqqaningizda, eskalatordan chiqqanda poyezd kelish yo'liga bog'liq emasmi? Çapa kayıtlı statistik asmi yok ki bu masam движение mi yol hareket koydular mı? Kaç variant yaxşı? Kimden çıktı yol hareket koydular? Kimden çıktı variant? Vakt tükedi. Nadirxon Turg'unov eshitamiz. Cevap kimden? Birinci savolga cevabını Nazokat Abdusaidova beradilar. Marhamat Nazokat. Assalomu alaykum. Bizning javobimiz shundayki, ya'ni xuddi transportlarni ko'chalarda harakatlanishi o'ng qo'l, chap qo'l qoidasi bor degandik. Bu yerda ham Osaka shahrini aynan shu transport qoidasiga asosan eskalatorda ham demoqchisizki, eskalatorda ham xuddi shu qoida o'ng qo'l, chap qo'l qoidasi bor deyapsiz. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Agar sezgan bo'lsangiz, bu bugungi kun haqida ketmayapti. Bu shularga an'analar davom etib kelgan. O'sha qachonlardir 100 yillar, 200 yillar oldinlar bo'lgan voqealardan mana shu odat shakllangan. Shunga bir urg'u bor edi. To'g'ri javob Osakalik. Savdogarlar Osakalik insonlar hamyonlarini doimo o'ng cho'ntaklarda saqlashgan. Shundan aholi haligacha hamyonlarni o'ng cho'ntakda saqlashadi. O'ng tomonda turishlari hamyonlarni o'g'irlardan himoya qilish. 01 Bilasiz, 23 mavsumni bosh homiy Agrobank aksionerlik tijorat banki bizga bosh homiylik qilmoqda. Asosiy hamkorlarimizdan biri esa O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati. Biz homiylar va hamkorlarga doimo keng yo'l berganmiz. Marhamat, biz bilan qatnashing. Ilmga o'z sarmoyangizni ajratishingiz mumkin zakovat ko'rsatuvi orqali. Xo'sh. Agar muxlislar g'alabaga erishsa, unda birinchi raund yutgan muxlisimizga bilasizlar 1 million beramiz. Ahror Kamarov, garchi Yaponiya uchun 1 million so'm juda katta pul bo'lmasa ham, lekin sizga mana shu pulga haqqona erishdingiz. 6-chi raundni yutgan muxlisga esa 6 million pul beramiz. Buning ustiga har bir eng yaxshi savol egasiga 10 million so'mdan Agrobank topshiradi o'yinni oxirida. Demak, oramizda Akromjon yo'ldoshib turibdilar. Agrobank aksiyadorlik tijorat bankining bosh buxgalteri. Assalomu alaykum hurmatli boshlovchi. Assalomu alaykum hurmatli zakovat jamoasi. O'tgan birinchi o'yindan keyin taassurotlar qanaqa endi? Uzoq yillardan beri faqat televizor qarshisida buni ko'rardik. Mana bugun shu o'yinni o'zimiz bevosita shu yerda ishtirokchimiz. Albatta Agrobank tomonidan ilmga qo'llab-quvvatlash, bilimdonlarni tobora ko'paytirishga qo'shayotgan hissasidan xursandmiz va kelgusida ham ushbu hamkorlikni davom ettiramiz deb shu jamoaga omad tilab qolamiz. Yashang. Men Agrobank ko'p turnirlarda qatnashganman. Ularda yaxshi yo'lga qo'yilgan turnirlar, musobaqalar, bilimdonlar o'rtasida zakovat turnirlari o'tkazib turasizlar. Bir ikki marta qatnashganman, o'shaning uchun esladim hozir. Hozir ham o'tkazyapsizlarmi? Xuddi shunday, hurmatli boshlovchi, biz 2022 yilda ham Agrobankda Agrobank liderlari musobaqasini o'tkazdik. Xuddi shu zakovatda shaklida. Bunda ham shu zakovat bilimdonlarini ishtirokidan foydalandik. Juda ham qiziqarli va samarali o'tdi. U o'yinlarni tashkil etishdan maqsad shu bank ichida ham o'ziga bilimiga ega bo'lgan liderlarni
gelip çıkışını, tenle alış maksadı 30 boram topladı. Ben fırsattan faydalanıp Agrobank kodumları gel. Oddiy o'sha bankda ishlaydigan xodimlarga murojaat qilmoqchiman. Biz sezgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, Agrobank konvertini tashkil etganmiz. Bu Agrobankda ishlaydigan kishilardan olamiz bu savollardan. Siz ham bemalol qatnashishingiz mumkin. Sizga murojaat e'lon berishadi. Ana shu yerga siz bemalol o'z savolingizni berishingiz mumkin va siz ham o'yinlarda qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Agrobank konverti ostida. Ketdik. Qizlar, ikkinchi raundni e'lon qilamiz. O'yinni nima bola, 3 oy, 4 oy o'ynamasdan yo'qotib qo'ydinglarmi? Mashg'ulot bo'ldimi, Madina? Assalomu alaykum, muhtaram boshlovchi. Va alaykum assalom. Albatta bo'ldi. Haftasiga har kuni qilgan kunlarimiz ham bo'ldi. Yaxshi, bugun yaxshi. Hech qachon to'xtamadi. Yaxshi o'yin, yaxshi o'ynab ketasizlar, xudo xohlasa. Dilnoza Oripova. Konsentratsiya qizlar, bo'shashmang. Dilnoza Oripova, bu kishi Shayxontavur, Toshkent shahridan. U kishining savollarini eshitinglar. Adabiyotdagi bir yo'nalishda shunday asarlar borki, tildan tilga o'tib yuradi. Ulardan birida ikkita bir toifa qushning bir-biriga dag'dag'asi ifodalansa, yana birida latinchasi Salix deb ataluvchi daraxtlar oilasiga mansub o'simlik bilan bir moslama tilga olinadi. To'plamda yana bir mashhur lavha borki, unda bir yigit ismi va uning mashhur ixtironi mohiran boshqargani ifodalanadi. Diqqat, savol. Bir daqiqadan so'ng bu yo'nalish nomini va so'nggi lavhadagi yigitning ismini topasiz. Vaqt ketdi. Aloqaning sehrli chiroqi emasmi? Uchariga yana bo'lsa, yaxshi, yaxshi, o'shani boshqargan. Xo'p, shunda yo'nalish nima bo'ladi? Faktlar bo'ladi. Aslonlar degan aslonalar, hikoyalar, ertakga bormasa kerak, jamiyatga bormasa kerak. Ertak, Aloqaning sehrli chiroqi qanaqa yo'nalish yozilgan masalan? Fantastik ertakda, fantastik ertak deyiladi. Folklor emasmi bu bahor? Yo'q, yo'q. Folklor dostonlar. Masalan, bir yerga o'tib olgan ekan, ichida o'g'lim toshqarmasin. Bir birga ichida olingan ekan. Yana o'sha ularning dadag'asi deb bo'lmasalmi shunda hozir? Yo'q, hamma narsa ikkita qush daraxt va bolta bo'ladi. Daraxt va masalan, ertak yo'q, o'zidan olingan. Masalan, daraxtdan yasaladi. Boltadan foydalanyaptimi qanaqadir? Teshadan foydalanyaptimi? Moslama, moslama kerak. Yigitning ismi hamda yo'nalish so'raldi. Qush bir-biri bilan gaplashyapti. Daraxt yo'nalish tasdiqlanadi. Yordam olamizmi? Yordam olamiz. Agar yaxshi variant bo'lsa, boshqa ilojimiz yo'q. Yo'nalish. Ertakdan qani? Hurmatli boshlovchi, bir to'xtamga kelish qiyin bo'ldi. Shu sababli klubdan yordam olib ko'rmoqchimiz. Klubdan yordam olishdan oldin bitta e'lon bor. Sizlarga ochko. G'olibaga esa pul beriladi. Savol egasiga pul mukofoti beriladi. Shuni ham bir o'ylab olsangiz, balkim kerakdir, balki kerak emasdir. Olamiz, olamiz, yordam olamiz. 20 soniya muhlat. Faqat shu variant bizda hozir ana. Vaqt bo'ldi. Marhamat. Klubni yordamga asoslangan holda javob beramiz. Maysara va Chilva javob beradilar. Marhamat, Maysara. Bu qaysi yo'nalish? Xo'p. Adabiyotdagi yo'nalish. Bu adabiy yo'nalish, tez aytish va bizga mashhur yigit bu G'ani. Tez aytishni bilasizmi nimaligini? G'ani g'ildirakni g'izirlatib g'ildiratdi. G'ani g'ildirakni g'ildiratdi-yu, ochko sizlarga 2 million so'm esa Dilnoza. Savol egasi Dilnoza Oripovaga e'lon qilamiz. 1-1. Hurmatli do'stlar,
Mana birinci açko ikinci oyunda birinci açkonu alıştı $1,000,000. Bu hakikaten ham judayam bir yüzlerge tabassum yerdi degan derecedeki iş bo'ldi. Anchadan beri açko olinmayotgan edi, açko oldinglar. Har ikkita o'yinga bittadan açko olib tursanglar, oho, qancha açko to'plab qo'yasizlar. Xo'p. Bugundan boshlab, bu yildan boshlab Agrobank talabiga binoan, demak, yordam savollarini taklif qilgan uchun agar to'g'ri javob topsa, jamoaga açko beriladi va har o'yindagi o'sha hali savol egasini savol o'ynalgan bo'lsa va uni bilimdonlar klub yordamida topgan bo'lsa, savol muallifiga tortib qilinadi. Bu yilgi yangiliklarimizdan bittasi, kichkina yangiliklarimizdan bittasi. Ilgari ham bo'lgan buna qonun qoidalarimiz. Xo'sh qizlar, bir-bir qo'lingizdan qo'lga beramiz va davom etamiz. 3-chi raund. Har bir ochkoga 1 million so'mdan yutasizlar. Ya'ni hozirgi ochkoni hisobi sizlarga o'tmaydi. Bu o'sha savol muallifiga o'tib ketadi. Savol muallifiga. Sizlar faqat ochkoli bo'ldingizlar hozir. Qani? Olinmoydingiz. Olim Moydinov Samarqand shahridan savol muallifi. Marhamat, mana shu yigitchani savollarini o'ynaymiz. O'zbekiston xalq yozuvchisi Erkin Vohidov bir kuni Mirtemir domlaning uyiga borganliklarini aytib bergan edi. Mirtemir domlaning uyiga borganimda qiziq holatga ko'zim tushdi. Kitob javonini eng ko'zga ko'rinadigan yerida Aleksandr Sergeyevich Pushkin suratini ko'rdim. Eng chekkada Alisher Navoiyning suratini ko'rdim. Domladan bu qanaqasi bo'ldi deb so'rasam, shunday bir javob berdiki, bu javobni eshitib, javobdan qoniqish hosil qildim degan ekanlar. Diqqat savol. Nega Navoiyni suratini chekka qo'yganlar? Vaqt ketdi. Quyosh o'rtada bo'ladi, oy chekkada bo'ladi degan yoki Navoiyni undan ham ulug'lash kerak. Pushkin o'rtada turibdi. Alifbo tartibida qo'yganman. Bo'lishi mumkin. Ko'proq aksincha masalan o'rtada, o'rtada chekkasi ham odam bo'lishi kerak. Masalan, Alisher Navoiyni o'zini Alisher Navoiy o'zini doim Alisher Navoiyga to'g'ri kelmasligi ham bo'lishi mumkin. Birinchi qo'ygan variant yaxshi. Xo'p, Alisher Navoiy imzosini oxiriga qo'yib, kamtarlik qilgan. Bo'ldi, qizlar, diqqat. Qibla tarafdan. Nega Navoiyni suratini chekkaga qo'yganlarda, Pushkinni suratini kitob javonlarini qoq markaziga qo'yganlar? Nega? Savol. Madina Mirza Rahmat. Madina, marhamat. Bizning o'ylashimizcha, Alisher Navoiyning suratini qiblaga yaqinroq tarafga qo'yganlar. Pushkinning rasmini o'rtaroqqa qo'yganlar. Qibla bilan bog'ladingiz? Ha. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Javob berish sizdan nima xohlasangiz, shuni javob berishingiz kerak, o'ylab, fikrlab. To'g'ri javobni eshiting. Bu qanaqasi bo'ldi, domla? Nega Pushkinni qoq o'rtasiga hamma ko'radigan joyga qo'yibsiz-da, Hazrat Navoiyni suratlarini o chekkaga qo'yibsiz. Chekkada odam ko'z tushmaydigan joyda-da endi bu. Shunda Mirtemir domlaning javoblari shunday bo'lgan. Men Pushkinga qarashga uyalmayman. Chunki uning hamma asarlarini o'qiganman. Hazratni esa hamma asarlarini to'liq tushunib yetmaganman. Shuning uchun Navoiyni ko'zlariga qarashga uyalaman. Ajoyib savol. Ikki yumor.
sizdek O'zbek adabiyotini, Navoiyni qadrlaydigan inson nega Hazratni chekkaga surib qo'ydingiz deb so'raganda savol shunaqa bo'lgan. Shunda Mir Temir javob bergan. Ko'pchiligimiz Navoiy bobomizni ko'zlariga qaralmaslaganmiz degan fikrga kelgan Erkin Vohidov. Xo'sh, 2-1 davom etamiz 4-chi raund. Aziz muxlislar, yangi 23-chi mavsum uchun savollar yuborishni to'xtatmang. Ekrandagi manzillarimiz ishlamoqda. Savolni javobi, manbasi, albatta telefon raqam va fotosurat bilan yuboring. Mana shunaqangi qiziq, o'zimizning hayotimiz bilan bog'liq savollar bo'lsa, bajonidil o'ynaymiz. Agrobank savoli. Agrobank bizning bosh homiyimiz Agrobank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan qo'yilgan savol. Savolni esa Abdujabborni yozib yuborganlar Olmazor tumanidan. Savolni o'qiyman. Mavzu unchalik uzoq emas. O'ylasangiz fikr chiqadi demoqchiman. Qadimgi Rimda Yuliy Sezar davrida ilk qoidalar, yo'l harakat qoidalari amaliga kira boshlagan. Rim ko'chalari anchayin tor bo'lgani uchun markaziy ko'chalarda bir yoqlama harakatlanish belgilari bo'lgan. Sezar davrida yana bir qoida bo'lgan. Ko'chalarda izvosh aravalar sonini kamaytirish uchun qilingan bu qoida. Bu qoida tufayli shaharda transport soni kamaygani, ammo kirakashlarning ishini ko'payishiga sabab bo'lgan. Diqqat, savol. Rimda transport soni oshmasligi uchun yana qanday qonun qabul qilingan? Vaqt ketdi. Otlarga qarash, masalan, hamma ham qurib yetmaydi 4 ta ot olishga. Masalan, oldin to'g'ri, lekin ko'chada oldin ko'p yetirsa, oldin 2 ta ot bo'lgan bo'lsa, keyin 4 ta ot bo'lishi mumkin. 4 ta ot bo'lgan bo'lishi mumkin. Har bitta oilaga bittadandir. Hammaning ham qo'llar bo'lishi. Xo'p, endi kirakashlarga nima deyish? Kirakashlarga qiyin bo'lyapti deyildi. Ishonadi, ishonadi. Ularga otlarga, otlarga ko'proq qarashi, aniq qilishi kerak. Emas, masalan, izvoshida emas, kirakashnikida yuryapti. Hozir bizda xuddi mashinani qo'yib taksida yurganda. Qaraydi, mana bunaqa bo'lsa, masalan, bitta oilaga bitta transport kerak. Masalan, o'g'liga, xotiniga, boshqasiga alohida-alohida qilib bermaydi, bitta oilaga bitta. O'sha paytda guvohnoma olish kerak bo'lgan. Yoki ko'chada ikkitasi kelib qolsa, birinchi kirakash bo'lishi kerak. Nega hozir ayollarga bog'landi bu narsa? Ayollar shunchaki sizga ma'lum xabar o'tkazib turibsiz, to'g'ri olamiz. Okay. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Marhamat. Bosh homiyimiz tomonidan qo'yilgan bu savolning javobini kimdan eshitamiz? O'zim harakat qilaman. Marhamat. Aytaylik, o'sha vaqtda boyzodagan insonlarni birdan ortiq transport vositalari bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin shunaqangi qaror qonun chiqqanki, bitta oilaga faqat bitta transport vositasiga ruxsat berilgan. Buni evaziga xonadon egasi uzoq yerga ketganda uni o'g'li yoki boshqa qarindoshlariga ham transport kerak bo'lib qolishi mumkin. Shunda ular kirakashlarni servisidan, ya'ni xizmatdan foydalanishga to'g'ri kelgan. Javobimiz shu. Bu demak, qonun shundan iboratki, ko'chada izvoshlarni, aravalar sonini kamaytirish uchun qilingan bu ish. Sizlarga yordam beradigan joyi kirakashlarga ish ko'paygan. Ko'pchilik yayov yurgan bo'lishi mumkin shaharda, arzimagan joyga ham ot arava qilmasdan yoki kira qilmasdan. Lekin ular albatta kira arava olishlari kerak bo'lgan. Shaharga mehmon bo'lib kelgan ot aravalar Rim ichiga kiritilmagan. Ot aravalar shahar tashqarisida qoldirilgan yoki yayov yurishgan yoki boyroq mehmonlar izvoshlar yollashgan. Bir uch hisob. Qutlaydilar. Yigirma birinchi asr tirbandliklar asri desak, yaramasdan avvalgi
qadimgi Rimda ham yo'llarda probkalar bo'lgan ekan, qarang. Eramizdan avvalgi 2-1 asrlarda dunyoning eng yirik shahari Rim bo'lgan. Bugungi megapolis shaharlar juda ko'p bugun. Kichkina qishloqcha ko'rinishda bo'lgan shaharlar bo'lgan shu paytda. Faqat Rim yirik bo'lgan, buyuk bo'lgan. Ammo hozirgi tirbandliklar oldida ip yecha olmasa kerak. Rim ham, boshqasi ham. Dunyoda katta shaharlari borki, yo'llarda tig'izliklar mavjud. Aholi ko'p joylarda bunga ko'nikib moslashib qoldi. Balki bizda ham shunday qonunlar kiritilar, shahar atrofiga kelib, u yerdan boshqa shahar ichidagi avtomobillarda qatnash boshlanib ketishari. Mana shu savoldan keyin demoqchiman. Men keyingi raundni e'lon qilaman. 5-chi raund. Menimcha sizlarda tez aytish haqidagi savol ancha cho'ktirib qo'ydi. Shu savolni ham topa olmadik-a deb shunaqa o'y bilan fikr bilan turgan bo'lsangizlar kerak. Tez aytish yoshlikda ko'p bo'lardi, men yaxshi ko'radigan haligi tez aytishlarim bor edi. Bir tup tut tagida bir tup turib turibdi, bir tup turib tutning ildizini turtib turibdi. Yarasal shug'ullanganmiz deb aytdi. Muhammad Karam Tursun Aliyev. Muhammad Karam Tursun Aliyev. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki hisoblanadi. Asosiy hamkorimiz esa O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati. Ko'rsatuvga homiylik qilish istagida bo'lganlar bizga murojaat qiling. Demak, Muhammad Karim Tursun Aliyev Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan. Bu yigitcha surat yubormagan. Rosa yozishmalar qildik, lekin javob bo'lmadi. Balkim O'zbekistonda emasdir bu yigit. Xo'p. Nima bo'lgan taqdirda ham Muhammad Karimning savolini o'ynaymiz. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Sandıqcha ichida shunday bir mahsulot borki, bu mahsulotni 1959-73 yillarda Vietnam urushida zaruriy tibbiy ashyo sifatida foydalanishgan. Uni bemalol undan qon tomirlarga yuborish mumkin bo'lgan. Sandiqcha ichidagini. Diqqat, savol. Sandiqchada nima bor? Vaqt ketdi. Urush paytida kokos suvidan qon tomirlarga yuboriladi, nimadir qilib. Lekin milliy bo'lishi kerak. Lekin asalmi, qanaqa suyuq? Yo, adashdimmi? Choymi? Vietnamda choymi? Hayli, hozir qon tomirlarga yuborilgan deyilmi? Qon tomirlarga yuborilgan. Nimada temir ko'p? Temir yoki esa vitaminlar ko'p. Zaruriy. Tuz bo'lishi kerak. Apelsin suvi. Vietnamda nimalar o'zgardi? 1973-yilda Vietnam urushi. Nimada sterilizatsiya? Yana nima shunaqa sterilizatsiya qilish shart emas, prema foydalansiz bo'ladi. Sterilizatsiya qilish. Atirchi, atir. Slishkin qon tomiriga deydi. Qon tomiriga. Bu ham filtr. Nima maqsadda yuborish kerak? Qon to'xtatishmi? Bu ko'p uyoqda. Nimalar bu kasalliklar, infeksiyali kasalliklar, qarshi bo'lsalar, uch suvi masalan, yana. Qizil lavlagimi? Lavlagini nima qilmaydi? U ham qon. Shakar o'zi emasmi? Shakar eritgan suv ham glyukoza. Yaxshi, yaxshi bo'lsa, nima qilgan bo'lsa, o'sha variant. Shakar yo'q. Qaysi variant yaxshi? Sig'at bevaqtda. Vaqt tugadi. Marhamat, javobinglar. Marhamat, sandiqchada nima bor? Kim aytadi? Men o'zim javob beraman. Kim aytadi? O'zim javob beraman. Sandiqchada kokos bor. Kokos suvidan o'sha urush vaqtlarida askarlarga foydalanilgan tibbiy maqsadlarda. Marhamat, ochamiz. Agar to'g'ri bo'lsa, olqishlaymiz. Marhamat, jamoaga ikkinchi ochkoni beramiz. Kokos yong'og'i bu. 3-2. Aziz muxlislar, yangi 23-mavsum uchun
savollar yuborishni to'xtatmang. Ekrandagi manzillarimiz ishlamoqda. Savolning javobi, manbasi, albatta telefon raqam va fotosurat bilan yuboring. Qizlarga 2-chi ochko muborak bo'lsin. Ancha o'zingizga keldinglar. Albatta motivatsiya bo'ladi. Ko'proq yaxshi o'yinlar bo'lsin, yaxshi savollar topinglar, lekin eng oson savollardan birini topdinglar. Boshqa savolni sizlar hali topganinglar yo'q, 5-chi savol ichidan. Ketdik, davom etamiz. 6-chi raundni e'lon qilamiz. Xo'sh. Tez aytish aytamizmi? Ko'p karam ko'pmi? Put karam ko'pmi? Yer rasaman tez aytishchi bo'lganman deb aytadi. Tillarni charxlashga tez aytish juda katta yordam beradi. Tilni birroq qiladi, birroq. Marat Mamutov. Marat Mamutov Qoraqalpog'istonning Nukus qal'asida. Mana shu yigitcha. Yo nari tomondagi yigit yo mana shu yigit. Marat. Xo'p, diqqat. 18-chi asrda yashagan fransuz rassomi Jozef Duplessi asosan buyurtmaga portretlar chizib yurgan. O'rta miyona rassom hisoblangan. U 1785-yilda bir elchining diplomatning suratini chizadi. O'sha vaqtda u portretga hech kim e'tibor qilmaydi. Vaqt o'tishi bilan u surat mashhur bo'lib ketadi. Diqqat, savol, u kimning suratini chizgan edi va qanday mashhur bo'lib ketgan? Vaqt ketdi. Dantes bo'lish kerak. Pushkin. Pushkinni duelda o'ldirish mumkin. Lekin kechirim bo'lgan. Pushkin 99-yilda tug'ilgan bo'lsa, Dantes u bilan pashti tengdosh. Dantesning otasi mashhurligi shu dueldan keyin. Boshqalar ham qaranglar. Sizlar yig'lamaysiz, sizlar yig'lamaysiz. Bo'ldi. Dantes otasi elchi bo'lgan, men o'zi ham elchilik bilan. Otasi elchi bo'lgan, elchi bo'lgan. Yaxshi savol. Dueldan keyin otasini portret nimaga o'zi emas, otasining portreti mashhur bo'lib ketyapti. Prosta familiyasi yozilgan. Ismi yozilmasdan familiyasi yozilgan uchun. Yana fransuz boshqa sini o'ylaylik. Qadr ko'rmaymiz. Yana elchi. Rassom rassomni chizyapti. Boshda unga hech kim e'tibor bermaydi, keyinchalik unga Rentgen, Rentgen, keyin mashhur Morze, Morze. Bu ham fransuz. Gribayedovchi, Gribayedov. Fransuz mashhur, fransuz. Ironchi boradi. Elchi so'zi boradi, lekin da. Yana qizlar boshqa variant bo'lishi mumkin, o'ylab ko'ring. Fransiya qatlagi elchi. Elchining o'g'li deyiladi. Da, portretda kim? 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 Kimning va qanday mashhurlik? Madina. Marhamat. Kim? Oldindan bildim, Madina. Madina Mirzarahmon. Madina, marhamat. Bizning fikrimizcha, bu mashhur Pushkin bilan duel chog'ida Pushkinni otib o'ldiradigan Dantesning otasining rasmi. Mashhurligi shu dueldan so'ng Pushkinning ham laqabi fransuz bo'lgan, fransuz adabiyotiga juda qiziqqan, fransiyaliklar ham uni o'qigan. Shundan so'ng, Pushkinning o'limidan so'ng ushbu portret mashhurlikka erishadi. Xo'p, savolda sizga, u otasi elchi bo'lganmi? Ha, elchi bo'lgan. Manbalarda ham elchining o'g'li deb keltiriladi. O'zi ham keyinchalik Rossiyaga elchi sifatida jo'natiladi. Aynan 1785-yilda. To'g'ri javob. Atrofda hamma bilib turibdi-yu bu savolni. Hatto biz. Sadakrom. Kim? Ekranga qaranglar, javob chiqadi. Dollar chiqqandan keyin. Mana shu suratni Duplessi chizgan. Hisob 4-2. 2-4. Bu inson o'sha paytda AQShning Fransiyadagi elchisi bo'lib ishlagan. Duplessi chizgan, pulini olgan, ketgan. Oradan ancha bir 200 yillar, 150 yillar o'tib, 1929-yilda bu surat birdan mashhur bo'lib ketadi, dollar shaklida, dollar ko'rinishida, 100 dollarlikda.
AQShda 40'tan ortiq prezidentlar vardı qaraylı qizlar. Lekin büyüklerden 7-8'tasi dollarda aks etgan. Benjamin Franklin AQShga prezident bo'lmagan. AQSh uchun shunchalik katta ishlar qilganki, eng katta kupyuraga uni suratini berishgan. Benjamin Franklin universal inson bo'lgan. U jamoat arbobi bo'lgan, diplomat bo'lgan, ixtirochi bo'lgan, olim bo'lgan, faylasuf, yozuvchi, siyosatchi. Sanasa uni o'nlab xislatlari va sohalarni sanash mumkin. Uni eng katta qizlar aforizmini bilasizlarmi? Vaqt bu pul. Qaysi? Vaqt bu pul. Vaqt bu pul. Vaqt bu pul degan aforizmi hali-haligacha har kuni tillarimizda doston. To'g'ri, ketdik, davom etamiz. 7-chi raund. Chalib-chalib turinglar unda. Sizlar ham yutqizasizlarmi? Yutqizayotgan bular yo'q. Kayfiyatni atrofdagilar berib turish kerak. Jamoalarga, sizlar o'tirganda, ya'ni atrofdagilar o'tirganda ham bular ham olqishlab turishadi. Ruhlantirib turishadi. Diqqat, qayer tushdi ko'rsatinglar. Ha, endi blitz. Blitz savol tushdi. Blitz savolni Sirdaryolik Pardavoy Umrzoqov Oqoltin tumanidan yuborganlar. U kishini savollarining mavzusi o'zbek rejissyorlari haqida. O'zbek rejissyorlari haqida savol qilganlar. O'zbekiston xalq artisti, atoqli rejissyor Bahodir Yo'ldoshev, marhum rejissyor, mashhur Bahodir Yo'ldoshev, onasi O'zbekiston xalq artisti Shirin Meliyeva va otasi Tursun Yo'ldoshev xonadonida tug'ilgan. Bolaligidan teatrda ko'p vaqti o'tgan. Savol: u bolalik vaqtida yo'q. Qaysi teatrdagi, shahardagi teatrda, teatr sahnasida chiqishlar qilgan? Qaysi shahardagi teatrda? Vaqt ketdi. Qaysi shahardami? Bolalik vaqtida yo'q, qaysi teatrdagi, shahardagi teatrda rol o'ynab turgan? Demak, bolaligidan o'ynab turgan demoqchi-da. Qara, qaysi? Qayer bo'lishi mumkin? Toshkent shahridagi o'zi bolalar uchun maxsus bitta teatr esladim. Lekin afsuski aniq kimning nomidaligini esla olmadim. Hurmatli bilimdonlar, Bahodir Yo'ldoshev qaysi shaharda tug'ilganligini bilasizlarmi? U bolaligida Toshkentga kelmagan. 7-8 yoshidayoq onasini orqasidan teatrda rollar o'ynagan, chiqishlar qilgan, hayoti teatr bilan boshlangan. Uning ota-onasi, bilmasanglar, bilib olinglar, Kattaqo'rg'ondagi drama teatrida ishlagan. Shundan uning bolaligi Abdulhamid Majidiy nomidagi Kattaqo'rg'on drama teatrida o'tgan. 25. Rahmatli Bahodir aka Kattaqo'rg'onda tug'ilganliklarini bilib qo'yinglar. Ikkiyu besh. Davom etamiz. 8-chi raund. Endi kokos yong'oq haqidagi savollarni doim top berolmaymiz-da sizlarga. Qani, qayer tushdi? Ko'rsatinglar.
Bahrullo Usmonov. Samarqand shahridan Bahrullo Usmonov. Mana shu muxlisimizni savollari o'ynaladi. Hisob 5-2. Qaltis. 19. asrda Yevropa zodagonlari dang'illama juda katta bazmlar, to'ylar o'tkazishgan. To'yni dang'illamaligi to'y bo'layotgan joydagi ularning soniga qarab bilingan. Diqqat, savol. 19. asrda to'ylarning servqorligi to'yxonadagi nimalarning soniga qarab belgilangan. Vaqt ketdi. Otlar ko'rmas, otaralar otlar. Dumbrachilar, bayroqchilar, bayroqchilar. Fervorni ko'rdim o'sha yerda. Alhamdulillah, bo'lgan ishlatiladi. Fandram yaxshi. Ana, kızlar. Muhlisimiz Bahrullo Usmonov savoliga kim javob beradi? Bazmning dang'illamaligi, zo'rligi nimalarning soniga qarab bilingan? Marhamat, jamoa sardori. Yo 6-2 bo'ladi, yo 5-3 bo'ladi. Bor yo'q shuda. Sizlarni masalangizni ancha oldin hal bo'ldi-yu. Klub yordami bilan. Nimani o'ylayapsiz? Javob bering. Aytaylik 19. asrda bazmlarni dang'illama bo'lganligini, o'sha paytda insonlar qandillardan bilib olishgan. Qandillarni soniga qarab. Qandillar soniga qarab. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Bu savol, bu javobni atrofdan olmadingizmi ish qilib? Muazzamdan. Kimdir? Muazzamdan. Pichirladi. Bu savol javob emas, boshqa savol javobmish qilib men eshitmay qoldim. Lekin kimdir pichirladi. Xo'p. To'g'ri javob. 19. asrda hali elektr bo'lmagan. Bazmning dang'illamaligi to'yxonadagi shamlarni soniga qarab bilingan. To'yxonani yorug'ligiga qarab bilingan. Sizning javobingizda yorug'likka nishon bor. 5-3 hisob. 5-3. To'yxonani yorug'ligi hariga barq urib yonib tursa, o'sha to'y zo'r bo'lgan. Bizda misol uchun katta-katta artistlar kelsa zo'r bo'ladi-yu. Ularda yo'q, ularda shu yonib turish kerak bo'lganda, hamma yoqda son sanoq shamlar yoqilgan. 19. asrda chiroq bo'lgan deb o'yladinglar, lekin baribir mantiqan yaqinlashganingiz uchun javob oldik. To'y borasida bizaga yetadigani yo'q. O'zbeklarga yetadigani yo'q demoqchiman. Hamma orzu havosi o'zbekda yo'q. Manaman deganini orqada qoldiramiz. Bilim olishni jaq qotirmasak ham orzu havasini oxirgi nuqtasigacha olib boramiz. Hozir ozgina qaytganmiz, to'g'ri 3-4 yildan beri. Lekin ilgari rosa kuchayib ketgandik. Mana shunday bir to'yni ko'rganman. Malayziyadan bir odam bir chamadon kapalak olib kelib, to'yda kelin kuyov valsga tushayotganda uchirib turganini ko'rganman. Kapalak o'zi bir sutka yashaydi. Kelgani shu yerda uchgani o'lgan. Mana shunaqangi haligi orzu havaslar bizda bor, buni bundan inkor qilib bo'lmaydi. Qizlarning yuziga tabassum yuritgan bu savol, Bahrullo Usmonov bu savoli, demak, komandaga 3-chi ochkoni keltirdi. Ketdik, davom etamiz, 5-3, 9-chi raund. Olingan
olmayan savollar hammasini esdan chiqaramiz. Eyforiyaga berilmaymiz. Next. Eyforiya nima? Yeydigan narsami u? Eyforiya. Bizda ham yoqimli narsa, lekin zarar tomonlari ham bor. Ey Bariya degan qo'shiq ham bo'lardi bir paytlar. Zehirada ham bor. Qani. Farida Usmonova. Farida Usmonova, Farg'ona viloyati Furqat tumanidan mana shu opaxonilarning savoli. Qadimda karvon yo'llarini bo'yida musofirxonalar, karvonsaroylar qurilgan. Diqqat savol. Nega karvon saroylar orasi aynan 24 kilometr qilib qurilgan? Vaqt ketdi. Bir chaqirib 24 kilometr deyildi. Qatlantiradigan vaqti bo'ladim. 24 kilometr juda kam emasmi? Charchab qoladim. Masalan, tuya bilan yurgan ekan, ot bilan yurgan. Tuya bilan yurgan karvon degan bo'lishi. Masalan, otni almashtirish kerak-ku. Qadimda karvon tuya shuncha yo'lni eslab qoladimi? Shuncha nima chanqaydimi shuncha payt? Men yana otlar vaqtiga qarab olayapman. Transportdan boshqarasi o'ylab ko'raylik. 24 km karvondan nechta bosib o'tsa bo'ladi? Namoz vaqti. Namoz vaqti ham bo'lishi mumkin. Masalan, tayyorlanish ham bo'lishi mumkin orada. Bitta joydan ikkinchi joyga ko'chib ketish mumkin. Otlar almashtirish vaqtimi? Asosan nimaga kerak? Nimaga qarshiroy? Nimaga kerak asosan? Otlarni qo'yadi o'zi ham. Dam olish uchun, dam olish uchun. Yana. Bir kunda 24 km. Quduqlar shuncha qazilganmi? 24 km. Shuncha masofada qazilgan. Chaqirib mozinni ovoz. Kamta karvonsaroy bo'lmagan bo'lsa kerak lekin. Qaysi variant yaxshi? 24 km. Otlarchi, otlar yaxshi emasmi? Qorni ochib, o'shalar. Qaysi variant? Tuyadan yurgan. Tuya ham chaqirish. Namozga uspet qilish. Vaqt tugadimi? Marhamat. Yo'lda ham o'qib olamiz. Marhamat. Atrofdagilar jim turinglar, javob eshitaylik. O'yinni susaytirib yuboryapti-da atrofdagilar hammaligi. Orqasi bilan turib olgan, bir-biriga valaqlagan. Marhamat. Maysara Ochilova. Maysara. Xo'p, har 24 kilometrda aynan belgilangani, aynan mana shuncha yo'l bosgandan keyin otlar yoki tuyalar o'sha karvondagi charchab ovqatlanishiga to'g'ri kelgan, ya'ni dam olishiga to'g'ri kelgan, shuni ko'zlagan maqsadda aynan 24 kilometr masofa belgilangan. Qabul qilamiz. Va aniq javobga o'tamiz. To'g'ri javob quyidagicha. Diqqat bilan eshitinglar javobni. Tuya bir kun davomida o'rtacha 24 kilometr yura oladi. Ular mana shuni hisobini olishgan va mehmonxonalar qurishgan. Sizlarga bu ochkoni shaxsan men bera olmayman. Atrofdagilardan so'rab ko'ramiz. Bobur Yoqubov, Jobir Ahmedovlar bormi? Jobir, marhamat. Ma'lum, bularni javobini yana bir marta eshitaman. Yaxshi tushunib qoldim nima deyish. Ular aytishdiki, charchaydi deyishdi. Charchab qoladi deyishdi. Shunga o'xshagan javob berishdi. Lekin bu yerda kun davomida 24 kilometr yura oladi tuya. Bilmadim, men ochko bersa bo'ladi deb o'ylayman. Xo'sh, to'xtanglar. Namuncha qarsangni yaxshi ko'rasizlar. Agrobankdan tashrif buyurgan do'stimiz borlar. Marhamat, sizdan eshitamiz. Sizning fikringiz qanaqa? Hurmatli boshlovchi, men Jobir akaning fikrlarini qo'llab-quvvatlayman. Sababi charchash bilan bir kunda yura olish ikkalasi bir xil narsa deb tushunaman. Charchagandan keyin yura olmaydi tuya ham. Shuning uchun 24 kilometrda dam oladi. Shuning uchun javobni qabul qilishingizni bildiraman. Bitta narsa bor-da bu yerda. Ertalab quyosh chiqishi bilan yo'lga tushadi. Quyosh botguncha 24 kilometr yura oladi tuya. Aynan gap shu xususda ketyapti. Demak, siz ham qizli tarafmisiz? Qani bu? Jamoangizga hurmat qani, jamoangizni himoya qilmaysizmi? Savol muallifi Farida Usmonovani. Albatta, jamoani qo'llab-quvvatlaymiz, lekin bu yerda javoblar bir-biriga yaqinroq bo'ldi-da. Xo'p. 5 tur.
Men nimaga o'ylanib qolganimni hozir aytaman sizlarga. Tuyada shunaqa bir xususiyat bor. Bilsanglar, u hech ham charchamaydi, yuradi. 2 sutkadan keyin yo yurib to'xtamasa charchab o'ladi. Shunda o'ladi, qo'yadi. Shunaqa odati bor. Men shuning uchun ham sizlarning javoblaringizni o'ylab qoldim. U charchaydi deb. Charchaydi emas. Kun davomida 24 km yura oladi. Tuya karmoni. Hammayla. Ko'pchilik bo'lishib sizlarga yordam berishdi, sizlarni o'zi birinchi klub yordami bilan foydalandingizlar, yana klub sizlarga yordamga keldi. Ha, qizlar, yashasin qizlar, qizlar. Beshi to'r, 10-chi raund. Qonalg'adan qonalg'agacha, demak, o'sha mehmonxonadan mehmonxona, karvonsaroydan karvonsaroygacha 24 km aniq emas, shu atrofda bo'lgan. Ko'chada o'yladiki, qayerda quduq bo'lsa, o'sha yerda mehmonxona karvonsaroy bo'ladi deyshadi. Yo'q, avval buni shuni aniqlagandan keyin shu yerga quduq qaziladi. Rushaniya Shukurbekova. Rushaniya Shukurbekova. Navoiy Konomexdan. Mana shu rus tili o'qituvchisi savoli. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. O'zbekiston xalqi yozuvchisi to'lab bergan qayib Berkenov. Qoraqalpoqnoma asarida yomon so'zni sandiqcha deyiga o'xshatgan. Kimga bersang, darrov o'zingga qaytarib olishadi. Diqqat, savol. Sandiqchada nima bor? Vaqt ketdi. Yomon so'zga o'xshaydi, bersang qaytib olasan. O'zingga qaytib keladi. Nima bor? Hop, nimani bersang qaytib keladi, poligonni qaytib kelish kerak. Qarz emas, qarz bo'ladimi? Nima qaytib keladi? Yo'qmi, lekin yomon qaytib kelmaydi. Vaqt tugadi. Marhamat, javobingizlar. Yomon so'zni 6 oyog'i bo'ladi. Deyilyapti o'zbek xalq maqolida. Sizlar menga topishingiz kerak bo'lgan narsa, kimga bersang sandiqchadagini darrov o'zingga qaytarib olishadi. Sandiqchada nima bor? Konvert bor. Konvert javobingizni qabul qildik va to'g'ri javobni sandiqchani ochamiz va bilamiz. Oching va ko'rsating. Yirtilgan pul. Yirtilgan pul bering. Darrov o'zingizga qaytarib berishadi. To'g'ri 6 hisob. To'g'ri 6. Nima bo'lganda ham bugungi o'yinimiz sal bo'lsa ham tuzuqroq bo'ldi. Ko'ngillar ozgina nima deydi? Taskin topdi. Bugungi o'yinimiz to'g'ri 6 hisobida yana muxlislarni g'alabasi bilan tugadi. Ko'rsatuvimiz bosh xonisi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki hisoblanadi. Asosiy hamkorimiz esa O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati. Quyidagi muxlislarimiz pul mukofotlariga ega bo'lishdi. Bular Ahror Kamarov, qarsak. 1 million Dilnoza Oripova, 2 million so'm
Alın Moydin'i 2 milyon son. Abdücabbar Niyazov 3 milyon. Marat Mahmutov 4 milyon. Pardavay Umurzakov 5 milyon. Ve Ruşaniye Şükürbekova 6 milyon. En yakışı savalı tapışımız gerek. Bunu bizge Agrobank Aksiyadorlik Ticaret Banki Boş Buğaltırı Akramcan Yoldaş top verediler. Merhamet Akram. Hürmetli başlavcı, oyun cüneyem size etkendi mürasasız bu gütü. Hemen soğalı zor. Bank maliye sahası gibi ait cüneyem kızıkarlı ve tarihi soğalarım buldu. Yırtı pul mu? Yırtı pul, Franklin, Franklin meselesi deyem. Şimdi bu olsa da bahsli bu koyan bir soğalı da tohtalmak istedim. Bu şahane şu oyunumuzu en yakışı savalı deyip topsak'a karşı bulmasayız. Bu yani tüye doğrusu dağı. Faride Usmanova, Furkat Tumanı'dan. Sizi tebrikliyimiz. Siz Agrobank tamamından verilgen 10 milyon son pul mükafatı'ya ege buldunuz. Tebrikliyimiz. Agrobank'ta işleri olmaz. En faal bilimde onu telleş için Said Ekrem Rasulü var bir yerde mas'ul bugün, boynu gagen. Merhaba Said Ekrem, söz siz gel. Esselamu aleyküm muhtarım hoşçakalın. Esselamat bulayım. Bugünkü oyun, bizden oyunu nispeten anca yaşı oldu. Bugünkü sorularını... Turken de yaşı oldu. Bugünkü oyunlarını hiçen asar aldım, ayağım bulardım sorularını, açığı. Şu sorularda kızlı Mardana var oyun korsatışı doğru aldı, bu cüde yakışık sop, benim fikrimce. En yakışı, en faal oyuncu kekilediğim bu ise Nadra Turgunova. Biz ham tebrikliyimiz Nadra'yı. Siz de ham bugün Zakat Kulübü namıdan 10 milyon bu kartı kılınadı. Bahar'ın mavsumunun ikinci oyunu harfi geldi. Kengi oyunda Zafer Rahimov grubu oynaydı. Bugün de oyun tükedi. Yine Zakat'ı konuştuğunca aman bulayım.